Xaridingiz qayerda? Yetkazib beruvchidami, yo'ldami, omborga yetib keldimi? Javob topish uchun qancha vaqt sarflaysiz? GetBiz bilan 1 daqiqa yetarli. Katta kompaniyalarda har kuni o'nlab xaridlar amalga oshiriladi va har safar bir xil savollar: bu buyurtmalar tasdiqlandimi? Yetkazib beruvchi jo'natdimi? Qachon yetib keladi? Hozir qaysi bosqichda? Javob topish uchun kim bilandir qo'ng'iroqlashish, kimgadir xabar yozish, kimdir hisobot yuborishi kerak. Bu vaqt yo'qotish va eng yomoni, ba'zan javob topilmaydi. GetBiz dashbordida barcha xaridlarning holati bir ekranda. Qaysi xarid tasdiqlanishini kutmoqda, ko'rinib turibdi. Qaysi buyurtma yo'lda, ko'rinib turibdi. Qaysi mahsulot omborda, ko'rinib turibdi. Hech kimga qo'ng'iroq qilmasdan, hech kimdan hisobot so'ramasdan, real vaqtda, 1 daqiqada. Kompaniyangiz xaridlarni real vaqtda nazorat qilmoqchimisiz? Izohda "dashboard" deb yozing. Mutaxassisimiz yechimni ko'rsatadi.